Kia Carnival High Limousine. Yana ustaxonadaman, yana ustaxonadaman. Sizlardan so'ragandim, qayerga boray, yaxshi ustani topib beringlar deb. Yozmadilaring, yozmadilaring, oxiri topdim mana shu yaxshi ustani. Muhammadjon, alaykum. Charchamayapsizmi? Rahmat aka, o'zingiz tinchmi? Ana shu bola meni Mersimda, GLSimda olib chiqib bergan bola mana shu bo'ladi. Sizga katta rahmat. Mayli aka. Endi kamera ortida ham aytay sizga bu rahmatlarimni. Dadam ham sizdan xursand. Alloh rozi bo'lsin. Tavsiya qilib qolaman. Telefon raqamlaringizni aytib yuboring. 981 708 13 99. Meni o'zim didim juda ham nozik. Mashinalarga uncha bunchaga tushunmayman. O'tgan yili shunaqangi boshlarim og'ridi, o'lay agar dardim ichimda. Aytaman desam gap ko'p, lekin mana shu bola meni Mercedesimda olib chiqib berdi. Shu bo'lmaganda u menimcha u haligacha u temirga chiqib ketardi u mashina. O'shaning uchun o'zim uchun, oilam uchun olgan mashinani shu bolaga ishondim. Parnasdagi Yevroavtodaman. Так что bu tavsiya, bu reklama emas, tavsiya bu. От души. Agar adashib Yevroavtodan boshqa joyga ketib qoladigan bo'lsalaring ham, faqat shu inson bilan gaplashinglar. O'rtaga посредник qo'shilmasin.